Ma'lumki, chorvachilik tarmog'ini rivojlantirish, xalqimizga arzon va sifatli go'sht va go'sht mahsulotlarini yetkazib berish, shuningdek, qishloq joylarida istiqomat qilayotgan fuqarolarning bandligini ta'minlash hamda daromadlarini ko'paytirishga xizmat qiladi. Shu bois, mamlakatimizda mazkur sohani taraqqiy ettirish va aholini chorvachilik bilan shug'ullanishiga sharoit yaratishga alohida e'tibor qaratilyapti. Davlatimiz rahbarining chorvachilik tarmog'ini yanada rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham ayni maqsadni ko'zda tutgan. Avvallari lalmi va yaylov yerlardan yetarlicha foydalanilmas edi. Endi esa bu yerlardan olinadigan hosil chorvachilik tarmog'ini yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Mazkur qarorda xalqimizning chorvachilikni rivojlantirish borasidagi tadbirkorlik tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ushbu tarmoqda ilmiy yondashuvlar va ilg'or zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etishga alohida e'tibor qaratilgan. Shuningdek, import o'rnini bosuvchi eksportbop chorva mahsulotlarini ishlab chiqarayotgan tadbirkorlarni rag'batlantirish va ularga imtiyozlar berish belgilangan. Toshkent viloyatida ham ushbu imtiyozlar asosida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Ko'klam kelgan paytida o'tlar chiqardi, aholi yoki bir chorvachilik subyektlari undan foydalanardi, lekin may oyiga kelib ushbu yerlar qurg'oqchilik natijasida qurib ketardi. May oyidan yil yakuniga qadar ushbu yerlar samarasiz, unumsiz yerga bo'lib yotardi. Ushbu qaror orqali o'sha 38 ming gektar viloyatga ajratilgan yerlardan tomchilatib yoki yomg'irlatib sug'orish joriy etiladi. Ayni kunlarda mazkur hujjat asosida respublikamizdagi fermer xo'jaliklarining moddiy texnik bazasini boyitish va sohani zamonaviy avtomobillar bilan ta'minlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Toshkent viloyati, Xorazm viloyati va Qashqadaryo viloyatlari tanlab olinib, ushbu viloyatlarga har bir tumanga bittadan zamonaviy Damas rusumli mashinalar berildi. Har bitta viloyatga 2500 litr sig'imi bo'lgan kriogen idishlar, zamonaviy asbob-uskunalar, har bitta mashinaga shu noutbuk, GPS va navigator tizimli zamonaviy asbob-uskunalar bilan o'rnatildi. Shuningdek, mazkur qarorga asosan hududlardagi chorvachilik korxonalarini qo'llab-quvvatlash, ozuqa bazasini ko'paytirish, naslchilikni yaxshilash, sun'iy urug'lantirishni rivojlantirish borasida aniq kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Natijada aholiga arzon va sifatli go'sht mahsulotini yetkazib berish tizimi rivojlanadi. Dildora Mamanova, Nurullo Xayrullayev, Yoshlar.